Hammaga salom. Bugun jahon yulduzlaridan tuzilgan tarkib bilan o'ynaymiz. Demak, O'zbekiston terma jamoasi kimsan Pele va Yohan Cruyff'ga qarshi o'ynaydi. O'yinni boshladik. Tarkibini ko'rib turibsiz, ularda Pele, Yohan Cruyff'dan tashqari Javier Zanetti va boshqa yulduzlar ham bor. Oyunu başladık. Yohan Cruyff'ta top. Zanetti. Rush. Yaxşı. Va hozir Jomurod Vazgina qo'ylandi bu vurishga. Masharipov oshirib beradi maydon markaziga. Yo'q. Zarba yana noaniq. Abduxoliqov tomonidan berildi. Francesca to'ldi darvozada. Pele'ye koşulmakta. Rush. Zarba. Darüzban kaytardı Suyunus. Hazır yetip geliyor adamı. Ronald De Boer top bilan qoldirdi. Yaxshi. Hozir yetib kela olmaymiz. Nemanya Vidic to'ldi. De Boer. Zanetti. Vidic. Yaxshi, Sayfiyev. Top Iskandarovda. Oldinga boramiz. Sar kartochka. Shomurodovga. O'yin qoidasi buzilibdi. Pelega nisbatan. Bunda ba'zi o'yinchilarning feysi bor, ba'zilarda yo'q. Misol uchun Yohan Cruyffda bo'lsa, Pelega yo'q. Yaxshi. Yakka-yakka holat. Va darvozabon qaytardi. Yohan Cruyff. Albertini. Pele. Oldinga boramiz. Bo'pti Xo'jayevda. Yaxshi. Va darvoza bor. Burchak zarbasi. Masharifdan. Bo'ldi. Birinchidan tugadi. Zarbalar bo'yicha 5 yo'l bor. Hisob 0-0. Mehmonlar boshlab beradi. Albertini, Vidic, Van Basten maydonga tushibdi. Marco Van Basten. Yaxshi. Oldirdik. Yohan Cruyff.
Yaxshi. Darazban to'ldi. Kroyev yetib kela oladimi? Yo'q. Maydonga Dinatali tushmoqda. Gol. Azar Masharipov gol urmoqda. 64. minutda mana nihoyat gol urdik. Marko van Basten. Zarba. Gol. Masharipovdan dubl. 2-0. Ronald Koeman. Barselona'nın efsanevi futbolcusu. Toplam. Sergio Barjuan. Van Basten. Oşramız. Darvoza. Francesco to'ldi. Inter bosmoqda vaqtida. Cruyff. Cruyff bu Barsa afsonasi. Bilasiz. Pele. Cruyff. Barjuan. Pele da top. Hisob chiqarmoqda hozir, afsuski 2-1. Eti maydonga chiqmoqda Albertini o'rniga. Oldirdik. 90. daqiqa. 2-1 hisob. Va hozir xatoga qo'yishimiz mumkin edi. Suyunov chiqarib yubordi va g'alaba biz tomonda. Xayr, salomat bo'ling.